to'rtta o'g'il bor ekan. Bir otani to'rtta o'g'li bor ekan. Ota kasal bo'lib qolibdi. Kasal bo'lganda darrov bizda ham bor-ku shunaqa muammo. Ota yoki ona yoki bir kishi kasal bo'lganda unga qarash katta muammo. Nega? Ishimizdan qolamiz. Xotinimiz gapiradi. Nega sen qaraysan? Seni akalaring bor, ukalaring bor deydi. Bor-ku hammada muammo shunaqa. Biz ko'rib turyapmiz-ku. Shuni evaziga oilalar ajrashyapti-ku. Bir onaxonni ko'rdik, yig'layaptilar. Kasallar farzandlari endi qarayapti u kishida. Mana shuning orqasidan muammo kelin ketib qolgan. Ha nega seni onang kasal, hali beri o'lmaydi, men nima qarab yuramanmi degan ketib qolgan. O'g'lim bir oyoqda turgan, men o'zim onamga qaramayman, bo'ldi, keltirmayman deyapti. Bo'ldi, mana shu muammo. Buni negizida nima? Bunga qarasa Alloh jannatni beradi. Bunga qarasa Alloh taoloning o'zi savob beradi. Bu musibatga sabr qilsa ertaga onaxon tuzaladi. Alloh taoloning o'zi dunyoda ertaga qiyomatda jannatda hayoti davomida bir go'zallik beradi. Qayerdan bilasizki o'sha ayol ketib qolgan ayol ertaga 10 yildan keyin o'zi to'shakka mixlanib onaxondan ahvoli battar bo'lib qolishligini mumkinligini qayerdan bilasiz birodar? Masalan, bo'lishi mumkin-ku. Bu narsadan hech kim himoyalanmagan birodar. Bu sinov, bu Allohning taqdiri. Shunaqa bo'lib qolgan, 4 ta o'g'il bor ekan. Manimcha yo o'rtancha o'g'il yo kenja o'g'il akalariga, opalariga bir maslahat bilan kelibdi. Otamga men qarayman. Tuzalsalar tuzaldilar. Tuzalmasalar umrlarini oxirigacha men qarayman. Hech kim qaramaydi boshqa. Sharti bor buni lekin. Bizda ham xuddi shunaqa shart aytilinadi. Men ko'p eshitganman buni. 2 ta o'g'il bor yo 4 ta o'g'il bor, 3 ta o'g'il bor, ota kasal yoki ona kasal, onamga men qarayman, sharti bor. Nima? Uyni men olaman deydi keyin. Yo merosni men olaman deydi. Shunaqa shart bilan qaraydi. Boshqa bunaqa yo'q. Shunday men qarayman degani yo'q. Buni evaziga onamga men qarayman, onamga men qaraganim evaziga bu uy otamdan qolgan uy meniki bo'ladi deydi. Ko'pchilik eshitgan buni. Sharti bor dedi u. Hamma hayron, qanaqa shart? Sharti merosni olmayman. Qanaqa bo'ladi bu? Onamga yoki otamga umringni oxirigacha qaraysan, sharti ko'proq meros olish. O'rniga umuman meros olmaysanmi? Yo'q, umuman meros olmayman. Va meni qarashligimga umuman ishlaringiz bo'lmasin. Sizni va sizlarni vazifalaringiz emas, meni vazifam. Tabiiy bo'ldi dedilar, rozi bo'ldilar. Va hammaga ma'qul keldi. Dunyo hozirgi vaqtda bo'ladigan bo'lsa ham hammaga ma'qul kelardi. Ham qaraydi, kasalga qaraydi, hamma merosdan hech narsa olmaydi. Zo'r-ku. Ertadan qarashni boshladi. Kasal otasiga qarashga qarashni boshladi. Tabiiy kasal odamga qarayapti. Ishlar orqada qoladi u. Bemalol ishla olmaydi. Tijorat bo'lsa tijoratini yurgiza olmaydi, masalan. Ro'zg'ori bo'lsa ro'zg'orini tebrata olmaydi uncha yaxshi. Kundan kunga ro'zg'ori orqada qolib ketaverdi. Qiyinchilik ustiga qiyinchilik, kamchilik ustiga kamchiliklar bo'ldi-da. Yillar o'tib ota vafot etdi. Vafot etganidan keyin endi ishlamoqchi bo'lsa uchda hech narsa yo'q. Sarmoya qilaman bo'lsa sarmoya yo'q. Ish qilaman desa bir ish yo'q. Alloh taolodan fazl o'laroq uydagi narsalarni sotib bir ish qilaman desa uyda ham hech narsa yo'qda. Muammo shu, qayerdan rizq olamiz? Uxladi, tush ko'rdi. Tushida bir odam kirib aytdi unga: "Falon joyga borasan, falon toshni tagida 1000 tillo tanga bor. Lekin barakasiz." Tushdan uyg'ondi, bordida falon joy aytuvdi, falon joydagi toshni ko'rdi, tagini ochib ko'rdi. Hamyon turibdi, yopdida qaytib uyiga keldi. "Barakasiz" deganda barakasizi kerak emas dedi. Yana tush ko'rdi. Chunki odamni kundalik muammosi bir narsa bo'lsa, aynan kechqurun o'shani tush ko'radi, birodar. Shuni bir hayotimizda sinaganmizmi? Kun bo'yi nimani o'ylab yursak, kechqurun ham shuni xuddi shuni tush ko'ramiz. Tushimizda ham xuddi shu narsa kiradi. Kun bo'yi uni qiynayotgan muammo pul jamlash,
bir ishni boshini olish yoki oilasi och kunlar davomida, oylar davomida bir go'sht yemagan. Yottida yana o'sha odam tushiga kirdi. Aytdiki, falon joyga borasan, toshning tagida 10 tilla tanga bor, u ham barakasiz. Endi nima qilamiz dedi. Barakasiz bo'lsa kerak emas, borib ham ko'rib o'tirmayman dedi. Yana kunlar o'tdi, yana qiyinchilik ustiga qiyinchilik, ish qidiraman desa ish yo'q. Yana tush ko'rdi. Tushda yana o'sha odam toshning tagiga borasan, bir tilla tanga bor, bir dirham bor, lekin barakali. Yugurib turdida barakali deb o'sha bir dirhamni olib keldi. O'sha bir dirhamga o'sha bir dona baliq berar ekan. O'sha zamonasida bir dona baliq, katta baliq. Kunlar davomida oilada bemalol to'kin sochinlik bo'lmagan bir maza qilib baliq xo'rlik qilamiz dedi-da baliqni olib keldi. Baliqni ichini yorsalar ikkita marvarid chiqdi. Ikkita marvarid chiroyli. Bittasini ayoliga sovg'a qildi, ikkinchisini oldi, ertaga borib sotamiz dedi. Baliqni so'ydilar, yedilar, hammalarini qorinlari to'ydi, ertalab turdi-da bu bir marvaridni, bitta marvaridni zargarga aytdi. Zargar ham 10 tilla tangami, 7 tilla tanga berdi unga. Ro'zg'oridagi barcha narsalarni oldi, 1-2 dirham ortiqcha ham qoldi, ro'zg'orga narsa oldi. Endi xotirjam, Alloh o'sha bir dirham barakalini barakali qilib berdi, xotiniga ham sovg'a berdi, xursand. Ro'zg'origa ham u bu narsa oldi, xursand. 1-2 dirham ortiqcha qoldi, juda xursand. Duo qilib, ibodatlarni qilib yotuvdi. Aytadi, otni yurishi, otlarni yurishi quloqimga chalinyapti. Nima bo'ldi, nima bo'ldi ekin deb uyg'onsam, bizning eshigimiz taqqillanyapti. Chiqib qarasam, bir ancha askarlar, podshohning askarlari ekan, tez podshohning oldiga borar ekansiz dedi. Kechqurunda meni iltilar podshohga, podshoh zargarga sotgan bitta marjonni ko'rsatyapti. Marvaridni ko'rsatyapti. Buni falon zargarga sen sotdingmi dedi. Ha, men sotdim dedi. Podshoh aytdi, buni ikkinchisi qayerda? U aytyapti, ikkinchisini men ikkita chiqdi baliq oluvdim. Baliqni ichidan bu chiqdi. Bittasini ayolimga men sovg'a qilganman. Keltir dedi. U aytdi, keltira olmayman, men ayolimga sovg'a qilganman, men uni sotmayman dedi. Podshoh aytyapti, mana bu bitta marjon, bu doim sherigi bo'ladi buni, ikkinchisi bo'ladi. Bu qimmat narsa. Lekin buni sherigi bilan sotilsa yanada qimmatliroq bo'ladi. Buni sherigi ham kerak, nima so'rasang beraman. U odam nima so'rashni hayron. Nima so'raymi? Xazinaga olib kirdilar. Nima narsa olsang ol. Lekin buni ikkinchisini keltirib ber birodar rozi bo'lib. Buni ikkalasini bir joyga qo'yib sotilsa yo bir narsa tayyorlansa, bu noyob narsa bo'ladi. Buni ikkinchisini bermasang bo'lmaydi dedilar. U xazinaga kirdi. Hayron, nima bo'lishini hayron. O'sha paytda deydi, uni bir kichkina o'g'li bo'lardi, o'sha odamni. Kichkina o'g'li ham borgan. O'g'lidan so'radi, "O'g'lim, nima olamiz xazinada? Siz nima olardingiz?" Tilla, marvarid, marjonlar, qimmatbaho narsalar, idish-tovoq, bu bizning fikrimizda shuku o'zi. Bizning o'zi katta muammoimiz shuku. Kichkina o'g'li nima dedi? "O'g'lim, nima olamiz xazinadan? Uni ikkinchisini berishimiz kerak ekan. Sen ham xohlagan narsangni ol" desa, o'g'li nima dedi? "Ota" dedi, "barakali bir dirham olamiz" dedi. O'zi bir dirham, barakali bir dirhamni ichidan baliqni qornidan ikkita marvari chiquvdi-ku. O'g'li aytdi, "Ota" dedi, "barakali bir dirham olamiz, bo'ldi, o'shani evaziga berib yuboramiz" dedi. O'g'lini aytdi, "Mayli, xohlaganingni ol" dedi, xazinadan bitta tilla tanga tanlab chiqdi o'g'li. "Mana shu" dedi, "menga yoqqani shu, shuni evaziga berib yuboramiz" dedi. "Buni onamga beramiz, marjonni bularga beramiz" dedi. Podshoh buni ko'rib juda hayron qoldi va o'zi podshoh uni vazir qilib tanlab
unga ancha sovg'a salomlar berib, farzandlarini o'qishi va inshaalloh borida podshohni qo'lidan nima keladi, qanaqangi yaxshilik keladi, hamma yaxshilikni o'sha oilaga ulashdi degan tarixda voqealar keladi. Kimgadir bu voqea majoziy voqea tuyuladi, lekin menga ta'sir qilgan narsa xuddi shu. Haqiqatda dunyoning masalasi o'tadi birodar. Bir narsa ustida bugun tortishyapmiz, birodar tortishmaylik. Chunki bugungi kunda tortishuvlar juda ko'payib ketdi. Yer ustida, pul ustida, oila ustida, bir narsa ustida. Bugungi kunda tadbirkorlar keladi, juda obro'li odamlar, sherikchilik bilan ish boshlashgan, juda katta muammolari bor. Alloh taoloni o'zi panoh bersin. Shuning uchun bugungi kunda ham o'zimizni bugun tarbiyalaylik, ilm o'qiylik, iymonimizni mustahkam qilaylik. Allohdan fazil so'raylik birodar. Undan keyin ilmimizni, ibodatlarimizni oshiraylik. Alloh taolo albatta bizni rizqimizni beradi. Chunki Alloh o'zi kafil bo'lgan bandaning rizqini beraman deb. Shuning uchun u rizqdan kuyinmang. U rizqni orqasidan yugurmang birodar. Alloh taolo taqdir qilganini olasiz. Ihsonni ham qiling, yaxshilikni ham qiling, farzandingizni ilmga ham yo'naltiring. Va Alloh taolo taqdir qilgan barakali bir dirham bo'lsa ham barakali rizqlarni oling. Alloh taoloni o'zi sizni behojat qilib qo'yadi. Alloh taolo barchalarimizni dunyo va oxiratda behojat bo'lmog'imizni, Robbimiz faqat Allohga suyanmog'imizni Robbim hammalarimizga inshaalloh taqdir qilib ibodatlarimizni go'zal, duolarimizni ijobat. Alloh taoloning fazli ila erta qiyomatda barchalarimiz ota-onalarimiz bilan jannatiy bo'lishlikni Robbim hammalarimizga nasib aylasin. Siz aziz jamoatdan duo talab marhum Hoji Mustaqim bobo siz aziz jamoatdan duo talab ekanlar. Gavhar opa, Shuhrat aka, Elyor, Alijon, Kamoljon, O'tkir, Azamat, Shahodatxon, Matluba siz aziz jamoatdan duo talab ekanlar. Feruz aka, onalari haqlariga duo talablar. Mehriddin aka, Shuhrat aka, Avazbek aka, Nodir, Alisher akamiz siz aziz jamoatdan duo talablar. Umid akamiz siz aziz jamoatdan duo talablar. Alloh taolo barcha duo talablarimizni duolarini ijobat aylasin. Mushkulotlarni oson qilsin. Fazilatlarni ziyoda aylab, nima niyatlari bor Alloh taoloni o'zi yetkazsin. Amin. Hasbiyallohu ni'mal vakil. Ni'mal mavla va ni'man nasir. Bi rahmatika ya arhamar rahimin.